Dadasi, uyda ovqat qilishga hech narsa qolmadi, faqat ozgina un bor xolos. Xotin, shu undan bir amallab tur. Bu yil hosil yaxshi bo'lmadi. Shuning uchun ro'zg'orda kamchilik bo'lyapti. Amin. Allohu akbar. Mayli, men masjidga borib kelay. Bismillahirrohmanirrohim. Vaqt bo'lib qoldi, tezroq boray. Oyijon, meni kechiring, o'g'il bo'lib sizlarga xizmat qila olmayapman. Unday dema o'g'lim. Sen qo'lingdan kelganini qilyapsan. Senda ayb yo'q. Men faqat bitta narsani o'ylab siqilyapman. Sen katta bo'lib qolding. Seni ham uylantirishimiz kerak, lekin kelinni tushirishga uy joyimiz yo'q. Oyijon, siz uni o'ylab siqilmang. Men o'zim qayerdan bo'lsam ham pul topaman. O'rtoq, qani bir mazza qilib ovqatlanmaymizmi? O'zim sizlarga yeraman. Ha, bo'ldi, ketdik unda. Ha, xullas shunaqa gaplar. Senga nima bo'ldi, do'stim? Boyatdan beri kayfiyating yo'q. Muammoing bo'lsa ayt. Biz qo'limizdan kelguncha yordam beramiz. Do'stim, nima deyishni bilmayapman. Yetishmovchilikdan charchadik. Otam ham qiynalib ketdi. Men ko'p oylik beradigan ish topishim kerak. Xo'p desang, tog'am ancha yildan beri chet davlatda ishlaydi. Xohlasang ular bilan gaplashib, seni ham birga olib ketishini so'rayman. 3-4 yil ishlasang, hamma muammolaringni hal qilib olarding. Ha, yaxshi bo'lardi. Otam bilan maslahatlashay. Otajon, sizda bitta gapim bor edi.